Aziz mehmonlar, hurmatli xonimlar va janoblar, bugungi oqshom barchaga muborak bo'lsin deymiz va to'yxonamiz matni bilan davramizda kelinchagimizni qarshi olamiz. To'yxonamiz matni ijro qiladi O'zbekiston Respublikasini xol davlat mukofoti sovrindori. Barchamizni elimizni suyukli farzandi Bunyodbek Saidov. To'ylar muborak azizlar, to'ylar muborak. Toylar, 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 muborak bo'lsin. Quchog'ingiz qo'sha, qo'sha, farzandga to'lsin. Quchog'ingiz qo'sha, qo'sha, farzandga to'lsin. Muborak, ey ukajonim, to'ylar muborak, ey ukajonim, to'yxona bo'lsin, tanbirla jonim, to'yxona bo'lsin, har xonada. To'ylar muborak. Ey yavrucanım, toylar muborak. Ey yavrucanım, ah toyhana bu sene, tembirle canım. Toyhana bu sene, her hanedanım. Toyhana bu sene. Hammangizni uyingiz to'yxona bo'lsin. To'ylar muboraklar aytilsin. Bugungi o'zgacha to'y, eng chiroyli to'y. Matnazar Ozodovni to'yi, Xorazma Hazarasfa muborak bo'lsin ey. Bir chiroyli qarsak bo'lib tursin, surprizlar bor.